Arashan sog'liq so'raganlar, mana yarichkasini olib qo'ydim, akalar. Shuni qo'yga baho beringlar. Xudo xohlasa, Arashan qo'chqordan qochatirib kelamiz, akalar. Bir bo'g'oz qo'yimiz. Bo'g'ozga beramiz mana shu qo'yimizni. Qaranglar, akalar. Tishini ko'rsatib bering. Eng qizig'i bu tishi, akalar. Mana endi tish buzyapti mana. Endi tish buzyapti. Kallalari ham, uzunligi ham, mana dumbalarini ko'ringlar, akalar. Dumbalari ham tana mana. Ko'pchilik bizdan Arashan sog'liq so'raydi dedi, mana shu qo'yni topdi, akalar. Xudo xohlasa, narxini ham kelishtirib beramiz, akalar. Qo'yimizga baho beringlar, mashalloh deb qo'yasizlar, akalar. 1200 dollarga beramiz, akalar. Mana anaqa chiqarasizlar, срочный narxlarda bosib yuboringlar, akalar. 1200 dollarga yosh qo'y ham bo'g'oz qo'y, akalar. Bosib yuboringlar xonasini. Uzunligi ham uzun. Dumbalari ham kelishilgan holatda, akalar. Aloqaga chiqarasizlar, akalar. Pastda nomer yozib qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqarasizlar.